Assalomu alaykum, efirda Real Hit ko'rsatuvi. Real Hit ko'rsatuvi. Bugungi ko'rsatuvimizni shahrimizni so'lim bog'larida olib boramiz. So'lim go'shalarga borasanlar desanlar, qurilishga boramiz deying, bozorga boramiz dilaringiz sanlar. Mehnat qilibdi bula, so'lim go'shalarda. Va siz bilan boshlovchingiz Jahongir. Bu bo'lda Salxo'jayevan jiyanman ko'rganman. Bir tadbirda choyni pela ko'tarildi, ko'ray mikrofon ko'tarildi. Omadingiz bo'lsin. Siz kimga ovoz berasiz? Ozodbek Nazarbekovga. Ozodbek Nazarbekovga ovoz beraman. Boshlig uladim sana ovoz deydi. Uzun ovoz bor. Atrofingda. Ovoz berar bo'lsa, Ozodbek Nazarbekov butun boshli yoshlar kanalini berib yuborish. Uy ovoz berar bo'lsa. Uf, shalqatda.